Bizlar hurmatli mehmonlar, hujjatlarimiz Zabir aka bizda olib kelgansiz qanaqa kreditga ehtiyojimiz bor ekan bugungi kunda? Bugungi kunda menga 100 millionlik kredit bersalaring bu chorvalar bo'lamiz edi. Mayda shoh deb qo'yiladigan olasiz. Menga 100 million bo'lsa, chorvani ko'paytirish ish bilan shug'ullanamiz. Hammasi 100 million so'mlik kredit bo'lsa, bizda 100 million so'mlik kreditimiz bor. Garov o'ziga beriladi. Garovlarimiz qo'yish tartibi. 5 yoshga to'lmagan avtomashina, turar joy, noturar joy, turar joyga o'zingiz turgan xoli kiradi. Faqat turar joyda qo'yish tartibi propiskada hech kim bo'lmagan, alohida ikkinchi uyingiz bo'lsa, turar joyga garov qo'ysangiz bo'ladi. Garov bo'lgan holatda 100 million so'mgacha kredit ajratamiz. Bunda sug'urta kafilligi bo'ladi. Bizda o'zimiz bankimizdan huquqimiz 15 ming so'm, ustozingiz 30 ming so'm to'lov bo'ladi. Xohlagan kartani ochishingiz mumkin. O'sha kartaga siz olgan kreditni chiqarib beramiz. Kredit chiqarishdan oldin siz pasportingiz bilan yigitlarimizga murojaat qilasiz. Pasportingizni kredit olish tarixingiz o'rinadi. Kreditlaringiz ijobiy bo'lib chiqsa, bolalar uyingizga borib, monitoring qilgan holatda siz kredit ajratishga Sharoitimiz ko'radi-da,